O'tsam, sen sevgan tonglaring kabi. Ko'zingni ochsang-ku, bir meni ko'rsang. Men xayolingdan ketmay qolsam-u, kun bo'yi ismimni takrorlab yursang. Tutsam, qo'llaringga avaylab baxtni. Ko'zingga aytolsam, bo'lsa imkon. Keyin seni ko'rib desalar, dunyoning eng baxtli insoni. Ketsam, ba'zida g'amlardan bezab. Shunda boshim qo'ysam yelkangga. Bu dunyoda sen sevganing emas, seni sevgan g'aming yelkanda. O'tsam, garchi qolmasman erkam, ham ketaman dardlarim olib. Ha aytmoqchi, gulim, yig'lama. Dard ustingdan kelmasin g'olib. Shunda ketar dardlar yo'qolib. She'r muallifi Islombek Mirzaqulov, ijroda Shahnoza Rahmatova bo'ldi. Kuz daraxtlarni qitiqlar shamol. Ko'chadachi mingta taqdirlar. Balki yomg'ir yog'ib ehtimol shoir deya meni tahqirlar. Sog'inishga qolmagan mador achishadi sog'inchdan ko'zim. Kelma menda hozir alam bor, kutib turgin boraman o'zim. Esim qursin qara xayolni, qoldiribman uyda g'ururim. Essiz o'tgan 20 yilni g'ururimni qoldirib o'tdim. Endi achinmayman vaqtimga, nolimayman afsuslar aytib, ishonmayman endi hech kimga. Yuragimni bermayman qaytib. Ko'zlaringda kiprik bo'lganman. Unutgansan sen meni rosti. Yuravera biroz satolganman. Joy bo'larmi yuraging osti? Yuragimda yo'qdir matonat. Ega chiqib bo'lding dilimga. Sezilmaydi bag'rimda qonat. Faqat tegma yara ko'nglimga. Kelyapman ancha yiroqdan. Sog'inch degan yo'llardan o'tdim. Baxt degani kelmadi birdan, shu sababli ko'proq kutdim. Nafratim yo'q senga nisbatan. Atalmagan senga ushbu she'r. Ha aytmoqchi senda to'satdan qolib ketgan yuragimni ber. Muallif Islombek Mirzaqulov. Tuni kecha yig'layapsan, sababini qistamadim. Negadir hech yoningga borishni istamadim. Ko'rib seni bexosdan xato qilganim rostda. Men seni oq libosda ko'rishni istamadim. Visol kuni xayollar, beray desam savollar, senla shirin xayollar surishni istamadim.
Ko'tarilib pardalar, qalbga sog'inch qadalar, senga yolg'on va'dalar berishni istamadim. Azob qo'llarim ushlab, yolg'on sarobga boshlar. Ko'rganday shirin tushlar, turishni istamadim. Qilmagin endi faryod, orzuyim qilib barbod. Shungami senla hayot qurishni istamadim. Muallif Islombek Mirzaqulov. Yana botdi. Ufqqa quyosh. Shiftga qarab o'ylayapman jim. Nahot o'tib ketdi 30 yosh. Kelmayapti sira ishongim. Ortga qarolmayman. Bilaman. Topganim pul, ikkita ulfat. Erta o'lsam nima qilaman? Yosh boshiga kelmasmi kulfat? Mana sovib boryapti tanam. Do'stlarim ham kela qolmadi. Hamma dardni ko'rdi-yu onam. Faqat to'yim ko'ra olmadi. Ha, aytmoqchi. Esdan chiqibdi. Yon qo'shnida qolganda qarzim. Shu kunga ham 1 yil bo'libdi. Kecha aytdi. Kichik farzandim. Aytgan. Berib qo'ysin haqqini. Qiyomatga qolmasin yana. Duo qilgin uni har kuni. Bizga bergan edi boshpana. Kasalim qo'zg'aldi gulim. Yana og'rib boshladi chapim. Tashrif qilib qolmasdan o'lim. Aytib qolay eng so'nggi gapim. Yig'lamagan. 3 kundan ortiq. Qo'rqaman-da kelmasimdan. Ko'rsatmagin ko'z yoshing artib. Kulib qara. O'g'il qizimga. Neydan o'ldi desa aytaver. Va'dasidan qaytolmadi de. Yozib ketdi 2 varoq she'r. Lekin dardini aytolmadi de. Men g'amlar sevadi chog'i. Ruxsat etmas biroz kulishga. Tandan ruhim ketsa-da chiqib. Haqqim yo'qdir kulib o'lishga. Yo'qsam kerak osmoniga ham. Meni ko'rib qolsa yig'laydi. Ha, to'g'ri. Bera olmas yordam. Lekin mazax qilib kulmaydi. Yo'q, muhabbat sevmasa kerak. Sevgisiga bor e'tirozim. Men baxtimni ko'ra olmay halak. Tortsam edim sal e'tiborin. Meni g'amlar sevadi chog'i. Dardlashishmi? Shumidi ishing? Yo'qolmadi ko'ngil g'ubori. Oson bo'ldi seni ketishing, qo'llarimni qo'yib yuborib. Qiziq, yetarmikan jur'ating? Ko'zlarimga qaraysan qanday? Go'yo seni ma'yus surating ko'z oldimda qotib qolganday. Ko'zlarimga qarading bir pas va bilmadim, ko'rolding kimni? Qiziq, sendan yashirgim kelmas. Men aslida yolg'izligimni.
Yurib borayapman va oyoq yalang manzilim topolmay sendan so'radim. Ortga qaray desam to'zonlar. Arang ortga qaradim. Shamollar itadishda baxtimga haliyam hassa solgan. Lekin alam qilar shu onda betob bo'lib qolgan. Balki yozayapsan qog'ozga jumla. Azoblar sinaydi. O'tib ketadi. Menga esa faqat duoda eslab tursang yetadi. Tag'in uzoq yashash keladi malol. Yana qancha yashay bo'lib bitamiz. Axir kam bo'lsa-da yashadik halol. Endi ketamiz. Termulaman uzoqlarga jim. Xayol olib ketadi yana. Kechirmoqqa sig'madi haddim, yolg'iz qolib turibman mana. Gapirmading hatto bir og'iz. Qolib ketdi o'zimla dardim. Kechir meni ey gul yuzli qiz, seni chiroy uchun sevardim. Ha bilaman aybim o'zimda. Lek shunda ham qilding aybdor. Endi esa sening ko'zingda na bir sevgi va yo nafrat bor. Yashashga ham qolmadi chora. Qolgan umrimni senga tutgum. Sevgidagi qonunga ko'ra sevmaslikka qilindim mahkum. Qo'y, o'ksinma dunyo ishidan. Qo'rqma aslo yozu qishidan. Hammasini aytib boshidan dardlaringni bera qol singlim. Boshginangga yelka tutgayman. Uzun bo'lsa mayli kutgayman. O'zim dardim ichga yutgayman. Dardlaringni bera qol singlim. Ko'nglimiz bir, masofa yiroq. Qalbimizni yoritmas chiroq. Shodliklarim olgunu biroq. Dardlaringni bera qol singlim. Bir kam dunyo emish, ishonma. Mingta kam uchrar insonga. Onam seni menga ishongan. Dardlaringni bera qol singlim. Qolmasin-da dilingda tugun. Ertaga emas, ayta qol bugun. Mana yelkam boshginang uchun. Dardlaringni bera qol singlim. She'r muallifi Islombek Mirzaqulov. Ijroda Xolidaxon Alijonova bo'ldi. Ko'nikyapman sensizlikka ham, sog'inmay ham qo'ydim negadir. G'urur tutib yoqamdan mahkam, sevma deya buyruq beradi. Beboshligi tutar xayolning, so'ramasdan ketar sen tomon. Unda bo'lar seni xayoling, uni esa sevishi gumon. O'tdi shuncha yillar foydasiz, sabrim tugab, ishonchim o'ldi. Yo'qotganim sonsiz, sanoqsiz, topganimcha nadomat bo'ldi. Agar muhabbating chin bo'lsa, umrim bo'yi yonimdan jilma. Agar sevging tug'ilmay o'lsa, meni boshqa bezovta qilma. She'r muallifi Islombek Mirzaqulov. Ijroda sizlar bilan Farruh Barotov bo'ldi. E'tiboringiz uchun tashakkur.
Thank you.